İndi isə yenə sakra şura gəyə qaytamız. Vaqqa sakraş baxslarını başlaş üçün kin quruşay. Avstraliyalik sportçıqa kimlər rəqiblik qılışadı? Balıqlar cəmarsından loyqa balığı, aşaratlardan yol-yol çigirtkə, imperator pingvini kuşlar salak ayıqladı və raketi qurbaqa reptilya amfibiyadan royxatka kirtilgən. Ular inson rekordi 8 metr 95 santimetrni zabt etishga harakat qilishadi. Siz kenguruni ekran orqali yaxshi tanisiz, hozir u o'z uyida Avstraliyada o'yinlarga qanday tayyorgarlik ko'rgani bilan tanishib olasiz. Kenguru ortiqcha qiyinchiliksiz 5 metrli sakrashni amalga oshiradi. E'tiborli tomoni shundaki, u qanchalik tez yugursa, shuncha kam energiya sarflaydi. Uning inson o'lchamini qabul qilishi shart emas. Sababi shundoq ham bu borada odamdan qolishmaydi. Hozir uni muxlislar qo'llab-quvvatlashyapti. Bizga berilgan ma'lumotlarga ko'ra, ular orasida ota-onasi va aka-singillari ham bor. Diqqat, bahs boshlandi. Ajoyib sakrash, juda ishonchli harakat. Hakam va muxlislarga ham bu sakrash ma'qul keldi chog'i. Yana bir bor hozir kengurining sakrashini kuzatamiz. Ko'ryapsizmi? U ortiqcha qiyinchiliksiz oldinga intilmoqda. Hech qanday muammo yo'q. Yaxshi atlet. Muxlislar kengurini olqishlashyapti. Uning oyog'iga va ayniqsa barmoqlariga e'tibor bering. Ular kuchli energiyani yig'ishadi va keyinchalik yengil sakrash imkonini beradi. Kenguru dumi ham sakrash paytida gavdaga yordam beradi. Natija 15 metr 60 santimetr sut emizuvchilar makilining ajoyib urinishi. Va takrar lavhada ham o'zingiz ko'rib turibsiz, kenguru bu urinishdan qanday ustalik bilan foydalanganligini. Navbatdagi ishtirokchi bilan biz sizlarni hozir tanishtirib o'tamiz. Demak, hozir navbat baliqlarga. Bu ajoyib ko'zlar loyqa balig'iga tegishli. Ular bir-biriga qarama-qarshi joylashgan. Baliq xotirjamlik bilan suzgichlarini sakrashga tayyorlayapti va u kenguruga dars berib qo'ymoqchi. Uning oldingi suzgichi qo'l vazifasini ham bajaradi. Pastlar esa sakrash paytida stabilizator sifatida ishlatiladi. Ya'ni muvozanat uchun zarur vosita. Baliq sakrash uchun hozir ko'kragini havo bilan to'ldirdi. Ko'zlar yana ham kattalashdi. Endi sakrasa bo'ladi. Diqqat. Aql bovari qilmas harakat. Ajoyib. Garchi qo'rish chiroyli chiqmagan bo'lsa-da, urinish hisobga olindi. Kerak, takror lavhani ko'ramiz. Kuchli paylarga ega dum yig'ilyapti va go'ya pružina vazifasini o'tayapti. Baliqdan bunday sakrashni albatta biz kutmagandik. Kenguru ancha xotirjam ko'rinadi, uning asosiy raqiblaridan biri loyqa balig'i o'zib keta olmadi, biroq bu baliqlar uchun yomon natija bo'lmadi. Yana uzoqqa sakrash bahslariga qaytamiz. Yo'l-yo'l chigirtka o'z muxlislarini xushunda etish ilinjida. Uning uzun orqa oyoqlaridan umidi katta. Chigirtka kenguru va loyqa balig'idan o'zishi lozim. Albatta, agarda oltin medal olmoqchi bo'lsa. Bu ham Galago uslubini qo'llamoqda. Hozir ko'ramiz. Mana bu chigirtish chigirtkaga yordam berarmikan? Sakrashni amalga oshirish mumkin. Betakror sakrash. Muxlislar atletni olqishlashmoqda. Ta ajoyib sakrash. Yana bir bor takroriy lavha orqali ajoyib urinishni kuzatamiz. Orqa oyoqlar band berishmadi. Undagi kuchli paylar katapulta vazifasini o'tashadi. Tizzasida esa pružinani eslatuvchi moslama mavjud. Bukilgan paytda u ham o'zida kuchli energiyani yig'adi. Ajoyib parvoz. Hasharotlar mavqei yana mustahkamlandi. Kenguru va baliq chiqishini ham kuzatdik. Tezda imperator pingvini va raketa qurbaqalar ham yo'lakka chiqishadi. Mana o'sha pingvin. U sakrashga shaylanyapti. Hozir avval tezlanish maqsadida chuqurroqqa sho'ng'iydi. Keyin esa mana tepaga otilib chiqadi. Ammo bu safar urinish yaxshi chiqmadi. Bir oz natijaga ham o'xshaydi. O'z yurtida pingvin suvdan otilib chiqishi kerak. Yirtqichdan saqlanish uchun albatta. Endi yana bir ishtirokchimiz qoldi. Biroq oldin pingvin sakrashini yana bir bor takrorlab kuzatamiz. Shuncha
unchalik chuqur sho'ng'idiki, mo'ljalni ham yo'qotib qo'ydi. Bir oz noqulay qo'nish, hech qisi yo'q. Balki keyingi safar bu xatoni to'g'rilash imkoniyati bo'lar. Keyingi sportchimiz sakrash yo'lagida raketa qurbaqa. U go'yo ana shu sport uchun yaratilgandek. Ajoyib tayyorgarlik. Xo'sh, mahorat qanday darajada? Hozir bilib olamiz. Tomoshabinlar ham jim bo'lib qolishdi. Qurbaqa hozir tayyorgarlik ko'ryapti. Ruhiy jihatdan ham u hozir ushbu mas'uliyatli sakrashga tayyor bo'lishi kerak. Mana sakradi, ajoyib sakrash. Bu sakrash emas, uchishning xuddi o'zi fantastika. Qurbaqa qumdan ham uchib o'tib yo'lakka borib tushdi. Muxlislar quvonchi cheksiz, biroq hakamlar nima deyishadi? Sakrashni yana bir bor kuzatamiz. Uzun orqa oyog'idagi to'qimalar sakrashga moslashgan. Haqiqiy raketaning o'zginasi. Baqalar ham har qancha faxrlanishsa arziydi. Natija 178 metr. Hakamlar sakrashni navbatga olishdi. Qurbaqa reptiliya amfibiya jamoasiga yana bir oltin medalni tuhfa etyapti. Hakamlar kayfiyati bugun yomon emas. Mana shu bois bo'lsa kerak, ular pingvinga yana bir bor sakrash imkonini berishdi. Bu safar u ancha ehtiyotkor, ammo natija deyarli o'zgarmadi. Pingvin go'yoki o'z inida o'tirganday. Tabiatda o'qday sakrash uni dengiz qoploni o'ljasi bo'lishdan asraydi. Garchi natija 6 metr bo'lsa-da, bu harakatdan yaxshi xulosa chiqarish imkoni bor. Ayniqsa uslub borasida. Endi natijalarga e'tibor tashlaymiz. Raketa qurbaqa chempion, uning natijasi 178 metr. Eng asosiysi, bu sakrash tomoshabinlarni ham befarq qoldirmadi. Jamoalar qanday natijaga egaladi? Hozir bilib olamiz. Demak, birinchi o'rinni hasharotlar va reptiliyalar baham ko'rishmoqda. Ular hisobida 8 ochko bor. Ammo biz hali umumiy medallar sonini hisobga olganimiz yo'q. Sut emizuvchilar va baliqlarda 4 ochko mavjud. Qushlar esa birorta ham ochko ololmadilar.